Taraqqiyotning tamal toshi ham mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham ilm-fan, ta'lim va tarbiyadir. Shuning uchun ham yurtimizda ta'lim tizimini kompleks rivojlantirish, malakali kadrlar tayyorlash maqsadlariga katta kuch va mablag'lar yo'naltirilmoqda. Bugungi modernizatsiya jarayonlari, islohot va o'zgarishlar natijadorligi maktab ta'limiga, yangi avlod kadrlarini yetishtirish masalasiga borib taqalayotgani bor gap. Shu boisdan so'nggi yillarda prezidentimiz tashabbusi bilan ta'lim sifatini yaxshilash, o'qituvchilar mavqeyini yuksaltirish bo'yicha samarali ishlar qilindi va bugunda ham ustoz murabbiylarning obro'sini oshirish, qadr-qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligini ta'minlash kabi vazifalar davlat siyosatining asosiy yo'nalishi etib belgilangan. Endilikda esa ayni yo'nalishdagi ezgu ishlar kafolatlanishi ko'zda tutilmoqda, ya'ni ustozga bo'lgan yuksak ehtirom bosh qomusimizda o'z ifodasini topishi taklif etilyapti. O'zgarishlarga asosan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 52-ci moddasida O'zbekiston Respublikasida o'qituvchining mehnati jamiyat va davlatni rivojlantirish, sog'lom, barkamol avlodni shakllantirish hamda tarbiyalash, xalqning ma'naviy va madaniy salohiyatini saqlash hamda boyitishning asosi sifatida e'tirof etiladi. Davlat o'qituvchilarning shoni va qadr-qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligi, kasbiy jihatdan o'sishi to'g'risida g'amxo'rlik qiladi degan norma kiritilishi taklif etilmoqda. Yangi tahrirdagi konstitutsiyaning 2-chi moddasi 2-ta norma bilan to'ldirilmoqda. Ya'ni bunda birinchi galda o'qituvchining mehnati nimaga qaratilganligi, ya'ni o'qituvchining mehnati jamiyat va davlatni rivojlantirishga, sog'lom va barkamol avlodni tarbiyalashga va shakllantirishga qaratilayotganligi, aynan ularning mehnati xalqning ma'naviy va madaniy salohiyatini oshirish sifatida e'tirof etilmoqda. O'qituvchining jamiyatda shani va qadr-qimmati ularni moddiy va ijtimoiy himoyalash oxir-oqibat bu sifatli ta'limga olib keladi. Sifatli ta'lim esa bu mamlakatning taraqqiyotini belgilaydi. O'qituvchilarni jamiyatda obro'si, nufuzi qanchalik yuksak ekanligini bir namunasi, e'tirofi bu. Konstitutsiyada o'qituvchini nufuzini oshirish, O'zbekiston Respublikasida o'qituvchining mehnati jamiyat va davlatni rivojlantirish, sog'lom barkamol avlodni shakllantirish, tarbiyalash, qolaversa xalqimizni ma'naviy, madaniy salohiyatini oshirish sifatida e'tirof etilyapti. Hurmatli prezidentimiz barcha uchrashuvlarda birinchi navbatda tilga oladigan so'zlari ta'lim sifatini oshirish bo'ladi. O'qituvchini jamiyatdagi obro'si, nufuzini oshirishga qaratilgan har bir da'vatlari, so'zlari bugun konstitutsiyada o'z aksini topdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Haqiqatan o'qituvchini zamoni bu. O'qituvchini obro'si, nufuzini oshirishga qaratilayotgan davlatimiz tomonidan yuksak e'tibor konstitutsiyada 52-chi moddada o'z aksini topdi. Ha, bu o'zgarish ham bugunda o'qituvchi kasbining qadr topayotganidan, nufuzi yuksalayotganidan dalolat aslida. Afsuski, mustaqillikning dastlabki yillarida ijtimoiy soha vakillari, xususan o'qituvchilarning obro'si va mavqei sezilarli darajada tushib ketgandi. Mustaqillikning mashaqqatli yillarida o'qituvchi pedagoglarga nisbatan e'tibor yetarli darajada bo'lmaganligini oqibatida ta'lim sifatini orqaga ketganini ko'rdik. Shunday vaqtlar bo'ldiki, o'qituvchi boshqa ishlarga jalb qilinishi, o'z kasbidan tashqari obodonlashtirish ishlari, qurilish ishlari va hokazo shunga o'xshagan ishlarga jalb qilinishi oqibatida ta'lim sifati bizda orqaga ketdi. Endi mamlakatimiz yangi davrga qadam qo'ydi. O'qituvchi barcha yumushlardan ozod etildi. E'tiborlisi o'qituvchilar majburiy mehnatdan, paxta terimi, obodonlashtirish ishlariga jalb qilinishdan xalos qilindi. Ta'lim dargohlaridagi ortiqcha qog'ozbozlikka ham chek qo'yildi. 2016 yilga qadar o'qituvchilar 7-ta majburiy hujjat yuritilgan, ayni kunda 1-ta hujjat qolgan, u ham bo'lsa elektron shaklda yuritiladi. O'tgan darsini elektron jurnalda qayd etib boradi. Bugun o'qituvchining asosiy vazifasi auditoriyada, sinfxonada o'quvchilarga bilim berishga qaratilgan. Endi mana shu yaratilgan sharoitdan foydalangan holda o'qituvchilarning o'zining kasbiy mahoratini oshirishga alohida e'tibor qaratilgan holda va sifatli ta'limga e'tibor qaratiladi. Bevosita mana shu yangi tahrirdagi konstitutsiyaning 52-chi moddasi mana shu maqsadlar uchun xizmat qiladi. Bugun o'qituvchi qog'ozbozlikdan xalos bo'ldi. Birgina ma'naviy ma'rifiy yo'nalish bo'yicha o'qituvchilarga yuklatilgan masalalar 18 ta qog'oz hujjat to'ldiradi. Bola tarbiyasi bilan, bolalarga ta'lim tarbiya berishdan shug'ullanmasdan bular 18 ta qog'oz to'ldirardi. Endi bugun qonunchilikda belgilangan 6 ta hujjatni to'ldiradi. Qolaversa mahalliy rahbarlar tomonidan boshqa ishlarga jalb etilishi, buni tiyib turish maqsadida ham qonun
Aslında kanun hujjatlari ishlab chiqilgan bo'lsa, endi asosiy qomusimiz, bosh qomusimiz yangilanayotgan konstitutsiyamizda alohida modda bo'lib kirilishi. Endi bu har bir kasb sohasiga qaratilishi mumkin bu narsa qonunda bor himoya qilinishi. Lekin o'qituvchini nufuzini oshirish uchun alohida norma bo'lib, alohida modda bo'lib konstitutsiyaga kirishi bu o'qituvchini yana bir bor jamiyatdagi obro'sini, nufuzini ko'taradi. 2016-yilda ilk bor o'qituvchilar majburiy mehnatdan xorij bo'ldi. Ular auditoriyalarga qaytdi. Bugungi kunda o'qituvchilar barcha ishlardan xoli bo'lgan holda faqat dars jarayonlari bilan band bo'lmoqda. Ularning shani va qadr-qimmatini himoyalash borasida dastlab prezident qarorlari qabul qilindi. Keyinchalik O'zbekiston Respublikasi qonunchiliklariga o'zgartirish kiritilib, pedagog faoliyatiga aralashishi bo'yicha ma'muriy javobgarlik belgilandi. Mana yaqin kunlarda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilingan, Senat tomonidan ma'qullangan mansabdor shaxslar tomonidan o'qituvchilarni lavozim majburiyatiga kirmaydigan majburiy mehnatga jalb qilinsa, tegishli tartibda javobgarlik masalalari ko'rib chiqilmoqda. Prezident tashabbusi bilan yuksak salohiyatli o'qituvchilarni tayyorlash, ma'naviy boy va intellektual rivojlangan avlodni shakllantirish maqsadida prezident ijodiy va ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etilib, ta'lim sifatini ilg'or andozalari qo'llanilmoqda. Yangilanayotgan konstitutsiyaga o'qituvchilar bilan bog'liq bo'lgan normani kiritilishi bu yillar davomida o'qituvchilarning obro'yi, mavqeyiga nisbatan shakllangan munosabatni ijobiy tomonga o'zgartirishga qaratilgan qadam desak bo'ladi. So'nggi yillarda o'qituvchilarni moddiy, ijtimoiy ta'minotini yaxshilashga, jamiyatda ularni obro'yi, e'tibori, shonini muhofaza qilishga va yuqorilashga qaratilgan qator ishlar amalga oshirildi. Ijobiy tomoni bu yuksak salohiyatli kadrlarni tarbiyalashga qaratilgan yangi tizim joriy qilinganligi. Jumladan prezident maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablar, ijodiy maktablarning tashkil qilinishi bu bevosita malakali mutaxassislarni tarbiyalashga, ularni ta'lim tarbiya jarayonini yaratishga qaratilgan muhim qadam desak bo'ladi. Va eng asosiysi o'qituvchilarning oylik maoshlari muttasil oshirib borilmoqda. Umumta'lim fanlari bo'yicha tegishli darajadagi sertifikatga ega bo'lgan pedagog kadrlarga har oy qo'shimcha 20%dan 50%gacha ustama to'lanadi. Ayni vaqtida o'qituvchilarni moddiy va ma'naviy rag'batlantirish borasida amaliy ishlar boshlangan. Bevosita o'qituvchilarni o'rtacha oylik ish haqidan tashqari ularga yuqori salohiyatga ega bo'lgan o'qituvchilarni qo'shimcha rag'batlantirish, malaka toifalariga ega bo'ladigan bo'lsa ularning oylik ish haqlari ko'payib borishi darajasi yoki milliy va xalqaro sertifikatlarga ega bo'lsa 20%dan 50%gacha ustamalarga ega bo'lishi, iqtidorli o'quvchilar bilan ishlaydigan bo'lsa yoki fan olimpiadasi g'oliblari, xalqaro olimpiada g'oliblarini voyaga yetkazgan tarbiyalagan o'quvchi ustozlar bo'lsa ularni qo'shimcha rag'batlantirish. Olis hududlarda ishlaydigan o'qituvchilarga ham qo'shimcha alohida ustamalar belgilangan, ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarga boshqa hududdan borib ishlaydigan o'qituvchilarga ham ustamalar belgilangan. Bir so'z bilan aytganda, bugungi kunda yuqori salohiyatga ega bo'lgan o'qituvchilarni moddiy va ma'naviy rag'batlantirish uchun tizimlar yaratilgan. O'qituvchilik juda sharafli kasb. 2007-yilda bakalavr bitirgan bo'lsam, men o'qituvchi bo'lishim kerak deb turib, o'qituvchilikka borganman. Akademik litseyga oylik yozdi, paxtaga borilardi. Qurilishlarga ham bir jalb qilingan vaqtlarimiz bo'lardi. Shundan keyin ketib qolganman. Yillar o'tdi. Prezidentimiz bu hokimiyatga kelganlardan keyin ancha o'zgarishlar bo'ldi. Mana o'qituvchilar birinchidan oylik ko'tarilyapti, ikkinchidan hurmat oshyapti va asosiylardan bittasi shani qadri topilyapti. Ya'ni o'qituvchilar turli xil o'ziga xos bo'lmagan sohalarga jalb qilinmayapti. O'qituvchi qilsang-ki, xotirjam ishlasang, bolalarga bilim bersang, bolalar bilan ishlasang, ularda hali aqliy salohiyatini o'sishini ko'rib turib xursand qilasan. O'qituvchilikdan yaxshi kasb juda ham kamda meni fikrimcha. O'qituvchilik kasbiga albatta Xudo xolasi qaytaman. Yangi O'zbekistonni bunyod etish islohotida faollikka intilayotgan pedagog kadrlar oldida ta'limni inqirozdan olib chiqish va farzandlarimiz kelajagi uchun yorqin davrlarni yaratishdek murakkab va muqaddas vazifa turibdi. O'qituvchilik eng sharafli kasb. Bosh qomusimiz orqali ularning maqomi oshirilishi o'qituvchilarga bo'lgan ehtiromni va ushbu kasbning qanchalik qadrli ekanligini ko'rsatadi aslida. Yangilanayotgan konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgartirishlarni 3 ta muhim asosiy xususiyat bilan ifodalanish mumkin. Birinchisi, bu o'qituvchilarning bevosita obro'si, shonini, e'tiborini yuksaltirishga, ularni moddiy, maishiy ta'minotini oshirish orqali jamiyatdagi mavqeini yuksaltirishga qaratilganligi bilan ifodalandi. Keyingi eng muhim xususiyati bu o'qituvchilarni faoliyatiga aralashishni oldini olishga zamin yaratilganligi bilan ifodalanadi. Keyingi muhim xususiyati bu bevosita ta'lim va tarbiya jarayoniga o'zini ijobiy hissasini qo'shadi. O'qituvchilar bu millat bunyodkori. Mana shu millat bunyodkorlariga nisbatan qaratilgan ijobiy
muhit va jamiyatda ularning mavqeini oshishi. Bu bevosita esa ularning moddiy, maishiy, ijtimoiy ta'minot bilan bog'liq bo'lgan holatlarini oshishi ta'lim sifatiga ham o'zining ijobiy samarasini beradi va pirovardida zamonaviy, xalqaro standartlarga javob beradigan malakali mutaxassislarni tarbiyalashga o'zining munosib hissasini qo'shadi. Konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgartirish qo'shimchalarini e'tibor beradigan bo'lsak, o'qituvchining mehnati sifatida jamiyat va davlatni rivojlantirishda sog'lom, barkamol, madaniy, ma'naviy salohiyatga ega bo'lgan shaxsni tarbiyalash nuqtai nazaridan baho berilyapti o'qituvchining faoliyatiga. Asosiy qonunimiz konstitutsiya ekan, nafaqat hozir, biz uzoq kelajakkacha biz ustozning o'rnini doimiy qadrlab, davlat uni ijtimoiy qo'llab-quvvatlab g'amxo'rlik qilib, o'z ustida ishlashni, komillikka erishishni doimiy qo'llab-quvvatlashni o'z zimmasiga olyapti. Xulosa shuki, najotimiz maktabda, najotimiz ta'limda, najotimiz bilimda ekan, o'z-o'zidan ta'limning markazida esa o'qituvchi turadi. Shunday ekan, O'zbekistonda eng hurmatli inson o'qituvchi bo'lmog'i zarur. Mazkur o'zgarish bilan konstitutsiya o'qituvchining jamiyatda tutgan yuksak o'rnini yuqori darajada e'tirof etib, muhrlab qo'ymoqda. Bu yurtimizdagi 665 mingdan ortiq pedagogga yaratilayotgan e'tibor va e'tirofning yorqin ifodasi hamdir. Bir so'z bilan aytganda, o'qituvchilarning obro'sini oshirish, qadr-qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligini ta'minlash kabi vazifalarni konstitutsiyada belgilab qo'yilishi yosh avlodni sifatli va zamonaviy ta'lim olishiga, kelajakda farovon yashashiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.